Ko'pchilik bog'bon akalarimiz so'ragan trenddagi bog'arra boqaychilarimizdan yetib keldi. Narxlarini cho'ntak bog' hamyonbop qilib beramiz. Sizlar uchun bittadan like qilib kanalga podpiska ko'rasizlar. Birinchi o'rinda Makita bog'arramiz. Komplektdan ikkita yuqori quvvatli 48 talik batareyasi chiqadi. Bitta zaryadchiga chiqadi. Narxi kelsak, narxini atiga 300 ming so'm qilib beramiz. Оборотлari juda ham tez. Narxi 300 ming so'm. Ikkinchisiga bo'lsa, Eravax'da katta bog'arrasi, batareyasi yuqori quvvatli katta batareyka 10 ta kapsulali bo'ladi. Makita 5 ta kapsula bo'lsa, bu 10 ta kapsulali. Ikkita yuqori quvvatli batareyasi chiqadi. Bitta zaryadchiga, ochkisi, perchetkasi, mana bitta o'zini kuluvchilari ham bor. Qo'shimchasiga bonusiga sepi ham bor. Qo'shimcha sepi, zapas sepi. Narxini atiga 600 ming so'm qilib beramiz. Motori 5 shochli motor bo'ladi. O'zini o'zi yog'laydi, yog' kuyuladi. Oboroti juda ham tez. Motori 5 shochli eslatib o'taman. Narxi 600 ming so'm. Uchinchisiga bog'bon qaychimizda eng legendarnisi, topiy varianti, o'tgan yili rasi ko'p, eng ko'p sotilgan bog' qaychimizdan. Narxi 700 ming so'm. Xo'p, ikkita yuqori quvvatli batareyasi, bitta 5 ta zaryadkasi bo'ladi, katta zaryadchidan bo'ladi. O'zini qo'shimchasiga egovlari, kuluvchilari, moylari, hamma narsasi bor. Monitor tabloli, nechta kesgan, qancha zaryad qo'ygan, hammasini ko'rsatib turadi. Uncha katta shoxlarni ham ko'rdim demasdan mazzasini qochiraveradi. Komplekt qilib olaman degan akalar uchun bitta bog'bon qaychi, bitta bog'bon arramiz, ikkita 48 talik yuqori quvvatli batareyasi bo'ladi, bitta qaychisi, bitta arrasi. Qo'shimchasiga zaryadchiklari, kuluvchilari, komplekt narxini atiga 750 ming so'mdan qilib beramiz. Motorlari 5 shochli motor bo'ladi. Oborotiga e'tibor beramiz, juda ham tez oboroti. Qaychimiz ham monitor tabloli. Oborotlari tez. Xo'p, sifati yaxshi, garantiyasi bor, 6 oy garantiyali qaychilarimiz. Narxlar bitta eslatib o'taman. Xo'p, ikkitasi birda qaychini oborimiz 750 ming so'm, Eravax'ga bo'ladi. Mana bu baquvvat, katta zo'r qaychimiz 700 ming so'm bo'ladi. Katta arramiz, katta batareyali 600 ming so'm bo'ladi. Makita arramiz 300 ming so'm. Videoga like bosib, kanalga podpiska ko'rasizlar, pastda nomer qoldiraman, aloqa chiqarasizlar. Instrument ishqibozlarga jo'natib qo'yamiz bog'bon do'stlarimizga. 700 ming so'mlik qaychimizni ko'rib turibsizlar, og'ziga sig'ib qolsa bo'ldi. Shovullatib urib ketaveradi. Qo'lga hushyor bo'lsanglar bo'ldi mana. Legendarniy qaychimiz 700 ming so'm. 600 ming so'mlik bog'arramizni bitasini ko'ramiz. Kesini ko'rib turibsizlar, sariyog'dek kesib ketyapti. Katta yog'ochlardan ham bemalol kesib ketadi. Sepini moylagani, moy kuyadigan joyi ham bor, moy nasoslari ham bor. Sepini bemalol ruchniy legrovka qilib ishlatish mumkin. 24 talik katta batareykadan ikkita chiqadi. Narxi atiga 600 ming so'm. Oboroti juda ham tez, brushles motor bo'ladi.